Qur'on bilan bezalgan bolalik. Qishloqdagi oilalardan birida qiz farzand dunyoga keldi. Ota-onasi unga Mubina deb ism qo'yishdi. Qaysiki oilada farzand tug'ilarkan, shu oila hayoti quvonchga to'ladi. Ularning ham quvonchlari cheksiz edi. Onalik baxtiga muyassar bo'lgan Madina go'dakni qo'liga oldi-yu, yig'lab yubordi. Chunki uning ko'zlari oq parda bilan to'silgan edi. Tekshiruvlar chaqaloqning bir ko'zi ko'rmasligini, ikkinchisi esa xira ko'rishini aniqladi. Quvonchi o'rnini mahzunlik egallagan Madina qizining ko'zlariga shifo so'rab, tunlari Allohga yolvordi. Ona qizining ko'zlari sabab o'ksinishini xohlamas. U Qur'on bilan aziz bo'lishini, ya'ni yod olib qoriya bo'lishini istardi. Chunki Qur'on shifodir. Maqsadiga yetishida esa ancha mashaqqatlar borligini ham yaxshi bilardi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Xonadonimizga xush kelibsiz. Go'dakligimdan eshitish yo'li orqali Yasin o'qiganman. Keyin ayam yodlash qobiliyatim bilgandan keyin menga ruchkali Qur'on bergan, keyin o'shandan eshitib yodlaganman. Maktabga kirgunimcha yetib bor yodlaganman. Asosan bunga onam sababchi bo'lgan. Kun tartibim ertalab bomdoddan oldin 7 gacha shug'ullanardim. Chunki kech payt yangini o'tirishdan oyat qilardim-da yarim betda. Keyin ertalab turgandan keyin tinib qolib, bomdoddan keyin shu yarim betim yodlab 7 gacha. Keyin 15 ming choy ichardim. Agar tez kiyinsam, chunki 20 mingta maktabga yetaman. Keyin 10 minut vaqtim qolgan bo'lsa ham, shunda Qur'onni takror qilib turardim. Keyin maktabga ketardim. Maktabga ketishimdan oldin ayam din ishini qilinglar, dunyoingizga kafilman degan ekan Alloh taolo. Keyin agar sen Qur'oningni, namozingni yaxshi o'qisang, maktabda ham baholaring ko'p bo'ladi derdi. Keyin o'sha kunlari maktabdan kelganda rostdan ham o'sha gap to'g'ri edi. Yaxshi baho olardim. Maktabga ketishimdan oldin Alloh ismlarini o'qib ketardim. Yodlashmasam bo'lish uchun. O'zi uncha o'yinga kam vaqt ajratganman, televizor ham kam ko'rganman-da. O'rtoqlarim bilan ham kam o'ynardim. Asosiy vaqtimni Qur'oni Karimga sarflaganman. Juda ham qiynalib ketgan vaqtlarim, ba'zan yig'lab borardim. Bitta narsaga erishish uchun qiyinchilik bo'ladi. Mashaqqatlarni yengib o'tdim. Alhamdulillah, bundan juda xursandman. Agar onam qattiq qo'l talabchan bo'lmaganda, men bu darajaga yetmagan bo'lardim. Ayam Qur'oni Karim yodlatardi, mukofotini dadam bergan. Bu ota-onam mukofotidan ham Allohning mukofoti jannatga kirish. Xudo xolisa jannatda ota-onamga toj kiydiraman. Yana bir orzularimdan biri oilaviy hajga borish. Ayam kech payt onalar ertaga o'qib beradi va shunda savdo ta'sir qissalarni o'qib berardi. Uyqum kelsa ham eshitib o'tirardim. O'qib berasiz shuni deb. Qiziqib hozir o'qib tugatib bo'lganmiz. Hali ham esimda bor lekin. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Xonadonimizga xush kelibsizlar. Men endi qizimni Qur'on yodlatishni birinchi tartibidan boshlasam, birinchi o'zi qisqa suralar, Kavsar, hali yangi tili chiqqan mahallarda bola uchun oson. Bola odatda ko'p kunda nimani eshitsa, ko'p eshitsa shuni tez yodlab oladi-yu. Xuddi singari dasron duosini yodlashgan birinchi o'rinda. Ko'p eshitdik, kunlik eshitdim, kunda 3 mahalda dasronga o'tiriladi. Birgalikda yodlashgan. Keyin alohida shug'ullanganda kalimani, keyin mana o'zingiz ko'rib turgandek, buni zirinasipas bunaqa nuqson bilan tug'ilgandan keyin Imom Buxoriy hazratlari ko'zi ko'r bo'lib qolgan, keyin yaxshi bo'lib ketgan onalarining duosi bilan keyin Yasinni o'qib dam soling degan. Bir 4 yashar, 5 yasharlarda yotishdan burun Yasinni o'qib ko'ziga dam solib qo'yardim. Keyin bir kuni endi boshlasam, o'zi aytib ketdi. Qaygacha bilasan, aytchi desam, yotgan joyda 1-7 ta 8 ta oyat aytdi dedi. Keyin bu yodlashni boshlabdi deb har kuni bittadan oyat qo'shib borardik. O'rtada bog'chaga chiqardik. 1 yilda ko'p chiqmadi bog'chaga ham. Har bog'chaga chiqib ketganda
Yasin bittadan oyat qo'shib yodlab ketar. Shunaqa qilib 53 ta oyatni yodlab oldi bog'cha mahallida. Uni ham bu yoqda bittadan oyat davom ettirardi-yu, keyin bu yoqdan qisqa suralardan boshlab ketdi. 30-poradan eshitib yodlatardim. Keyin ruchkali Qur'on olib berdik. Kunda 40 tadan tasbih yoshi bo'ladi endi. O'tkazib yubormasin deb katta opadamiz qolgan hali buxgalterlar cho'ti bo'ladi, shunaqa qo'yib qo'yardim. Kattaga o'ynab bu yoqqa bitta o'tkazing, buni burgin bu yoqqa surasan. Bittani eshiting, bu yoqqa surasan, 40 ta eshitib chiqasan derdim. 40 tada chola qilib yodlab olardi. To'liq yodlab mukammal bo'lmasdi. Undan keyin bir aylantirgan chiqarib yuborardim. Keyin yana u mukammal bo'lguncha yana qaytargizdim. Faqat ruchkadan foydalangan. Borgani mana shu 1-sinfga kirguncha, 7 yoshga kirgan bo'lsa, asosan eshitib yodlagan ruchkali Qur'onda. O'qishni bilardi, juda sekin o'qirdi. Ko'p o'qiganda hali ko'ziga ta'sir qilmasin, kitobda ko'p o'qib deb kam o'qitirardim. Kafta o'qitib-o'qitirardim. 1 bet, 2 bet qilib, o'qishi tezlashguncha kafta o'qitganman. Bu odam baqaralarda mana shu 7 porani davomini eshitib yodlab ketavergan. O'qishi maktabga kirgandan keyin tezlashib bo'lgandan keyin o'qib yodlashni boshlagan. Kun tartibimiz boshlanishi mana kechqurundan boshlasak, kechqurunda har yarim betni boshlardim. Tasbehni 33 tadan o'qib qo'yib, bolani erta yotkizish kerak-ku o'zi. Kechgacha olib o'tirmasdim. Ba'zida yodlamay qolsa, maktabga kirgunga qadar endi uzoq kechirib yotar, lekin maktabga kirgandan keyin erta yotishga harakat qiling, chunki ertamanda maktabga borish kerak. Yotishdan burun yarim betni tasbehni o'tkazib qo'yib, o'qitib qo'yib, uxlatardim, xuftonini o'qib. Ertamanda bomdoddan ba'zida ertaroq turardi, yarim soat burun yoki bomdod mahalda. Shunda Qur'on kechqurungini takrorlab, menga yodlab topshirardi. Soat 7 gacha Qur'on bilan shug'ullanardik. Soat 7:30gacha ovqat, choy ichish, kiyinishga sarflaganmiz. 20 minutda maktabga ketardim. Men o'zi aytmoqchi, yaqin maktabimiz, piyoda boraverardim. Agar 10 minut mahal bo'lsa shu yo Qur'on bilan yoki bo'lmasam katta plakatga Qur'on Alloh ismlarini yozib berganman. Kunda 20 tadan, 30 tadan o'qib ketardi. Yodlatmasdim. O'qisang, bir marta o'qib qo'ysang bo'ldi. Ham savob bo'ladi, ham bu yoqda yodlanib ketadi deb maktabga keyin 1-sinfda o'zim olib olib kelganman. 2-sinfgacha maktabga o'zim olib borardim, o'zim olib kelardim. Endi o'zingiz ko'rib Zirena kichapasiga yo'llardacha qiylanardi. Shu mahal yo'ldagi harakatimizni ham yo'lda Ar-Rahmon yodlatardim. Yarim betdan. Billa men aytardim bitta oyatni, men o'zim yodlab olardim. O'zi mana shu qizim sabab o'zim ham Qur'on yodlash boshlagan o'qishda. O'zim birinchi bundan tashqari Qur'on Ar-Rahmon yodlab olardim yarim betini. Shu yarim betini men aytardim, oyat-moyat qaytarib ketardik. Agar maktabga yetishgan hali yetmagan bo'lsa, kunduz yodlaganlar qayta xato bo'lsa, shu xato qilgan joyini qaytarib qo'yib deb savol tashardim. Qaysi betda, qaysi joyda adashding desam, xuddi joyini aytib berardi. Shu oyat o'zini pishig'lab ham ketgan vaqtlarimiz ham bo'lganda, keyin qaytib kelib, chunki o'ylanib qolsa ham mukammal bo'lmabdi shu beting deb qaytargizardim yo'lda. Qaytatib yana Ar-Rahmonni davom ettirardik. Keyin kelib shu maktab darslarini birinchi qilib olardi, choy ichib, maktab darslarini birinchi yig'ishtirib olardi. Keyin yana Qur'on darsi o'tirardi. Chunki bir kunda bir betdan albatta yodlash kerak. Keyin yakshanba kunda bir jamlab topshirib berardi menga. Keyin yakshanba kuni dam olish bo'lardi. Televizorda ham til o'rganish uchun ko'rsataman. Ruscha multfilmlar ko'rsatardim. Rus tilini o'rgansin. Chunki eshitganman, arab tili rus tiliga oson tarjima bo'ladi. Shuni ham shunga sarflaylik deb ruscha multfilm ko'rsataman. Ozgina ko'rsang ham televizorda ruscha multfilm ko'rsatardim. Chunki Hazrat Rahmatli 7 ta tilni bilardi ekan, eshitib qolganman, til o'rganishing kerak. Men o'zi aytman, fransuz tilini yaxshi ko'radi. Maktabda fransuz o'tadi. Zarari yo'q. Rus tili fransuz o'rgansang, keyin ingliz tilini, mana dunyo tili ingliz tili bo'lyapti. Shularni ham o'rganib olasan. Qizimni Qur'on o'qib yodlatishda o'ta talabchan bo'lganman. Dunyo ilmida ham hattoki. Birinchi o'rinda Qur'onni qattiq o'qib, keyin dunyo ilmida ham yaxshi o'qigan. Xudo xolasa tillarni ham o'rgataman. Birinchi o'rinda Qur'onni yodlab olsang deb Qur'onda shunga mahkam ushlaganman. Tartiblar bilan. Alloh qudrati bilan qizim shunaqa tug'ilgan ekan, bari o'ksiydi-da bola degan. Tengqurlar bilan ko'zi chiroyli ko'rgan, o'ksimasin deb kichkinaligidan o'qtirib borardimki, ko'zim bittasi ko'rar ekan, qolgan hamma bolalardek ikkalasi ham chiroyli deb hech ham o'ksimagan. Dunyo ikki ko'z bilan ko'rishga arzimaydi. Bitta ko'z yetadi, u ham ilm olishlikka. Allohning yaratgan dunyodagi mavjudotlarni jonli jonsiz tafakkur qilishlikka bo'ladi shu.
dunyo o'tkinchi, oxiratda abadiyni Allohning jamolini ko'rsatsa bo'ldi, jannatga kirgizsa bo'ldi. Shularni ko'rganingda Xudo xolasa Alloh ikkala ko'zini ham chiroyli qilib beradi. Shularni ko'p ko'zimga uqtirib kelgan, lekin Xudoga shukr hech ko'zidan nolimagan. O'zimiz umrimiz behuda o'tib ketgan. O'zim orqamga qarasam hech narsa yo'q ekan. Qur'onni ham men shu qizim sababli o'rganib olganman. Shu qizimga men qisqa suralardan oz bilardim. Rushkali Qur'ondan foydalanib, ikkala bunga o'rgataman deb avval o'zim yaxshi o'rganib olardim, keyin bunga o'rgatardim. Qizim sabab bo'lib, men turmushga chiqib 20 yoshimdan keyin Qur'onni buni o'rgataman deb o'zim o'rganman. O'tgan umrim orqamga qarasam na din, na dunyo ilmidan yaxshi o'rgangan ekanman. Bo'lmagan ekan ikkalasi ham. Menga o'xshab qolmasin, o'qisin. Kelajakda bu menga ustoz bo'ladi. Hozir o'rgatib olsam, keyin buni katta ustozlarga borib, o'qiganda Hadicha Kubrolarga kirganda, ilmlarni kuchaytirganda bu menga o'rgatadi. Men o'zimda bor ilmini bersam, keyin bu katta ustozlarga borganda yana ham kuchaytirganda menga ham o'rgatadi bilmagan narsalarimni. Chunki o'zingizda borini berasiz-da. Men shuni bilaman. Agar tillarni bilganda tilni ham qo'shardim, ruscha gaplashardim yoki arabcha yo franscha. Shu Qur'onni ham boshqa tillarda o'rgatardim deyman-da, qo'shimcha bo'lib ketadi. Chunki qiyon oxiratda har bir vaqtimizga javob beramiz-da. Endi masalan o'zimni tengqurlarimga yo mendan katta kichik onalarga maslahatim ko'proq mana bo'ladi-yu, hayotda qiyinchilik bo'ladi, kimdandir xafa bo'lgan kunlaringiz bo'ladi, oilada ham, tashqari holatda ham dardlarni aytib qolsa o'rtoqlarim, tengqurlarim ko'p aytaman. Shunaqa mahalda dilingiz og'riydi-yu, mazlumni duosi ijobat bo'ladi. Hech qachon siz dilingizni og'ritganlarda qarg'ab yoki ularda haqida gapirib yurmang. Shunda ham bolalar ashidagi hayolingizni, tilingizni bolalaringizga sarflang. Allohga duo qilib olinglar. Farzandlarim rohat rahmatini ko'rsatgin, olim qilgin deb haqqiga duo qilib qo'yinglar. Ularni ham haqqiga duo qilib qo'yinglar, o'zing kechir deb. Masalan, kollejni bitirgan qizlar, zo'r dilanib Qur'on o'qigan qizlarni eshitaman-da, meni qizim rosa o'ylab qarasam, ancha qiyinchiliklarni bosib qo'yibdi. Qur'onni o'qishligi oson boshlangan, muallim sonlarim oson chiqqan, yodlatish juda qiyin bo'lgan. Eshitib yodlashgandan keyin mana endi oson bo'ldi. Qiynlanmaganman emas, juda qiynlanganman, shu birarda yig'lab borardim. Shunda ham davr Alloh rohatini ko'rsatsang bo'ldi, dunyoda ham oxiratda ham rohatini ko'rsatsang bo'ldi. Hamma narsaga sabr qilaman. Dunyodagi mashaqqatga ham, ilmdagi mashaqqatga ham, O'zbekistondagi nafaqat dunyodagi musulmon ayollarga tilaklarim farzandlariga alohida e'tibor bersin. Chunki farzandni rohatidan, ko'rishlikdan eng katta ne'mat bo'lmasa kerak. Qariganingizda ham, oxiratda ham ozgina dunyo rohatlaridan kechadi. Farzandlar bilan alohida e'tibor bilan, faqat Qur'on emas, dunyo ilmida hamda farzandlari bilan ozgina shug'ullanib, e'tiborli bo'lsa, albatta rohatini ko'rishadi. Alloh taolo hamma onalarga farzandni hofiz Qur'on bo'lishlikni nasib qilsin. Juma kunlarda hojiga boraylik, jannatga kiraylik deb duo qilishadi. Bir-birimizni shunaqa qilib duo qilamiz. Opaqalari, dadalari bir narsa berganda Alloh rozi bo'lsin, hojiga boraylik, jannatga kiraylik. O'zini aytishmaydi, boraylik deb larini qo'shib gapirishadi. Chunki bu xuddi shunaqada bir-birini haqqiga duo qilib yuramiz doim. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم
إنه كان حوبا كبيرا وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا صدق الله العظيم. Odatda bolalarga Qur'on yodlatishda rag'batlantirish uchun mukofotlar beriladi. Lekin Mubina mukofotlar uchun emas, Allohdan ko'zlariga shifo so'rab, Qur'onni muhabbat bilan yodlaydi. Abdulloh ibn Burayda Aslamiy otasidan rivoyat qiladi. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam dedilar: Kim Qur'onni o'qisa, uni o'rgansa va unga amal qilsa, qiyomat kuni unga nurdan ziyosi xuddi quyosh ziyosidek toj kiydiriladi. Ota-onasiga dunyo teng kelmaydigan ikki xulla kiydiriladi. Ikkalasi bizga nega kiydirildi deyishadi. Farzandingiz Qur'onni ushlagani uchun deyiladi. Hokim rivoyat qilgan. Biz ushbu hadisda aytilganidek